Biz bir yandan gitaramiz tushirib borni. Chizmagan yashir. Yashir. Molliqmi? 800 so'm deyilgan molliq yashir. Berakan molliqmi? Ko'p bundan? Yo bormi? Bor o'sha. Telefonda aytasanmi yo shart emasmi? Chazam bo'ldi. 1000 so'm o'xshaydi. 1000 so'm. Keldilar ana. 1000 so'm. 1000 so'm ay. Gashir olib boribdi. Ha. Chazmagan gashir. Milyon gashir. Ay. Ne yok mallık? Manda mallık amma gel. Cazan bolda mallık gashir. 700 so'mdan mı? 700 so'm dedi amma mallık. Kim yegan? Sizdanmi? Yo'q. 700 so'm dedi. Ya bandam Yana do yarim et, oldu yarım. 700 so'm. Doldur para. Kimdan bo'ldi qo'sh? Sizdanmi? Necha so'm qo'sh? 1 milyon 800. 1 milyon 800 ming so'mmi? Bitta necha so'm? Gelishaveradi. Kelishasizsan. Kultasi soni yo'qmi? Yo bormi kultasini soni bormi? Yo'q, bilinmaligi. Uli mashina yana Ko'pmi yuzda? O, Ne telefondan aytasizmi bir? aytaman. Ayting azan nomaysini. 33 Baba 800 758 50 11 58. Yaxshi bo'lsa do'stim aka. Chazamagan bu qo'sh kimdan ekan bu? 1 million 800. 1 milyon 800. Ko'pmi yuzi? Yuzi ko'p havo borib olaverasizlar. Telefondan aytasizmi bir? Ha. Telefondan eslading azam. Menda oxiri chiqadi, oxiri. Ha, sen bor dedi bak. Chazam bo'ldi, mollik yashir. Mollik yashi 1000 so'm bo'ldi. 1000 so'm. Yedon gashinda. 1800. Yuzi ko'pmi gashinda? O, yuzi ko'p. Telefondan aytasizmi? 99 Baba 99 349 349 20 22. 20 20 ekan. Nani dastlabki chiqib qoladi. Dastlabkisi bor. Yaxshi bo'lsa do'stim. Necha zam bo'ldi kiyim usta? Kiyim 50 qimmat oldimi ya kiyim? 50 ming so'm 200 so'm. Necha so'm? 7 so'm. 7 dan. Uyda zamon olmayman, uyda zamon. Buni pul necha so'm? 15'te. Ikkisimi? Ha? Ikkisimi birimi? Bu ishlab turibmi o'zi? Ikkisimi birimi? Ha, birisi. Ha, qimmat-ku. Neden aka yo'ncha? 50 ming so'm bo'ldi. 15 ming so'm deydilar. Yo'ncha kiyib 50 ming so'm deydi. Gulni qaramini. To'g'ri o'ldiradi. Ben qaran olmadim, açık açık. Telefon nomer ayting hozir. 93 759 18 25. Rosa. Yaxshi bo'lsa do'stim. Nechadan bo'ldi qo'sh? Mut. Nechadan bo'ldi boyga? Puli? 4000 so'mni oldin ha, kultasini. Tüy arzon taqir. Changalak tushibgina. Yes, yo'q. Usta odamda yana yo'rinja kiyib bor ekan. Yo'rinja kiyib kerak bo'lsa 200 kiyib yo'rinja turinsa bilan chiqaverdim bu odamni. Yana telefon nomerisi ham aytib bering bir. 95'lik 95lik 901 901 48 39. 48 39 yo'rinja kiyib 200 dona yo'rinja kiyib bor, kelishib olasizlar. Baza bahadan bir 10 ming so'm arzon beraman dedi. Bazani ko'ringlar. Aytamazı. Sazan mı olur mu çangalak? Sangalak 1 milyon 600. 1 milyon 600 ben barıp düşer mi? Borib tushadi polniy. Tushirib ham beraman. Çürben bersin. Oo. Telefon numarasını aytın azam bir. 94'te Aa. 312 74 72. 53 ham bor, 53 ham para bor. He? Bereke mi bu? Şimdi el ullu maşinam bu yenesi. Sazan mı bu? Sizinki. 3 milyon ha? Bitecek 3 milyon mu? Gelişemiz telefon numarasını aytın köp bolsa. 95'lik Aa. 405 60 00. Yaxshi ben sodasındarsın. Bu kimdagi? Nechasin bu? 5000 so'm. Ne qara jiyanmi bu? Ha, bol jiyan. 5000 so'mmi kultasi? Ko'pmi? Turishi 2 million, ha? Ko'pmi? Yuzi ko'pmi? Yuzi. Telefon nomer aytasanmi bir? 94 No. 311 31 21. Manda perseptdan bor ekan. Kimda ekan perseptdagi? Yonca zaman ekan? Yonca 45. Telefon nomeri kaldı. Necha zaman bo'ldi? 45. 611 611 59 48. Yonca yana. Obunachilarga ko'rsatsangiz endi chiqaman. Necha zaman bering buni? 45 ming so'm dedi yonca kiyib. Ko'pmi yuzi? Yuzi ko'pmi? Telefon nomer aytasanmi bir? Telefon nomer ayting bir deyman. Nomer ayting bir deyman. Nomer mi? Nomer 93 No. 611 59 48. Yaxshi bosadi. No. Chora blok kiribdi yana axir chora blok. Chazam bo'ladi changalar. Shokolad bu. Shokolad chazam. Bu mu? Bu 3 million debmiz yo'l 3 million. Yarıma doğru gene. To'g'ri keladi yaqin bo'ladi. Yo'l nakanatda. Aslında nenden telefon nomer aytib bir. Y 93lik No. 744 18 10. Shokolad bu yaqinlashtirib ko'rsating. Boshqalarni tutib, boshqalarni boqa. Oxiranglar shokoladlar. Ana shokolad ekan. Boshqalarni Changalar ekan bandan paxtalı. Kimdan ekan bular? 3 milyon. 3 milyon dedi. Barıp tushishimi ya? Hammasi. Ko'pmi izi? Dastlabki Izi ko'pmi? Izi bor topiladi. Telefon nomer aytang azabi. 93lik No. 432 32 33. Rost, yaxshi bosadi. Gaz adam. Belki kimdan ekan? Menden. 3 milyon aytib turibdi. Chizim bu. 3 milyon diyor gelişedi onu. 3 milyon. 3 ay sotib turibdi. Kerekli zaten niyet. Ko'pmi izi? Yalan onu. Telefon nomer aytang bir. 94'lü No. 414 66 16. Yaxshi. Kimdan ekan bu? Zena Satildimi ya bu? satıldı. Nechaga ketdi? Apart beramiz yana. 2600. 2600. Ha, G'oyaba satıldı. Yana bormi bundan? 102. Siz telefon nomer aytang azabi. 93'ten No. 288 No. 36 62. Yaxshi bor savdosida. Kimdan ekan bu? Bu ham meniki. Bu ham siznikimi? Ha. Bu ham siz odamniki ekan. Buni boqasiz. Şu bu ham 3 milyon. Bergan sizdan demak. Yok. Ben telefon nomeri Bu kimniki bu? Meniki bu. Necha so'm buni puli? Buni bo'lishi 3 million so'm. 3 milyon bo'lsa. Ko'pmi izi? Avo, izi ko'p. Nasi telefon nomer ayting. 95lik 226 29 28. Jazam bo'ldi gashirlar. 1300 so'm dedi gashir. Jazam bo'ldi usta. 3 millionmi? 3 million dedi. Ko'pmi izi? Ovozi bor. Ayting telefon nomerini. 93'te. No. 749 60 80. Yaxshi bo'lsa. To'g'ri tashimiz.